işten kirip ovkat yemezden çulenete bir gogek keresen. Lekin rahmet kop tanış oturdum. Bir kunde 15 saat oturdum. Hi hello, ahlen bir go. Mesela bana yana MC humo. Bizde bir gün iki, etemizde von. Bana tingle gelerge, arengelik selam. Bigo, bigo, bigo. Bigo, bigo, bigo. Bigo light. Bigo light. Hey yo, bigo, hey. Tor, hey, ya. Yeah. Torga minib at, salom aleykum brat. Bugungi qatorlar faqat nafratdan iborat. O'tirgan joyimizni qildik, bla, axlatxona. Uyalmasdan gapiramiz bezlarcha. O'zbekona, deb begona. Uyat degan tushuncha, ular sevishadi shunchaki. Tong otguncha, ko'chada qolmas ekan, bla. Tishi kulcha, kulchani o'rashadi faqat qorin to'yguncha. Ular sabab millatga bugun yetmoqda. Temachilar qirolgani cho'p bilan kod g'ovlash, yangi boylar xayolida vidushini o'rash. Aqling yetmadimi o' kelishga, akkauntda krisada ko'tarib sanu poylab zritilda. Temachilarga hayronman qolaman ba'zan lol. Yo'q narsani gapiradi kodga qarab ochib fol. Yana bir efirga kirib deysan hayot unga xayf. Peshonasiga yozvogan bizda to'lka suxoy kayf. Basharani ko'rsatmaydi yibonashga avatar. Qibotgan ishlaring daje jalabdan ham battar. Bakıldı kemetlerde hamma akıl kiçerle. Oldu öz hayatını neple vogen tvarla. Kanaka erkeksen neple fyuruşne. Sen orgen kopunu hotını ortan kırıp uşa vogen. Bitti kancık sebep oylege yetti. Futur mehir işonç kaytmaydı. Sonra sende uzur dostman dema. Nema içi okubat dostman dema. Kılıp orkada gıybat aklın yetse kanı. Kelip yüzümge gapır gapır o misal şunaka. Kelarmi deb bir nima podarka uchun tayyor qilishga har nima qizla xo'yna bo'la qilsa drachit kodlarim ko'paygan almas kidala mashinik sen odamsan lekin bu misan inson o'rno mustaqimat chotingdagi tampon pashol nahuy yo'qollaring yig'ib beramiz pul kirmalaring biyoga ham men prosta dap bo'l vidushini qoralaydi vidushi mas qizla sog'adigani bordir yana tag'ini kim bilar hasadmi havasmi tushunmadim attak o'zi tushunmaydi pul yoki asbob kerak vechna onlayn ular tunda yoki ertalab kimga kerak pul kimdir esa ertalab whatsappda o'ynagan ko'rsatib har yerini boshingga urasan mijalab birov erini biz erkakmiz deb olamga solamiz jar hammasi o'zimizdan bigodagi translar kuni bilan so'kinib bigodagi efirda tunda uxlab qur'on efirda foydasi nima multichatga kirganda doim joy tanlash kimgadir sakkiz kimdadir bir talash whatsappga сразу o'riladi поделиться akajon kelib olib bering bitta ramka efirga kirib deydi brat qiling podpiska bir haftadan keyin qilishadi отписка yana keladi uzr profil manda masidi blokka tiqqim keladi bularni hammasini ko'chada sokinlik karantin ham tugadi hayronman shou biznes yulduzlari qani yoki bo'ldimikan bigodagi pul tamom o'zini takoy deb o'ylaganlarga salom gredichilarga batil bo'ldimi moda ko'tarsa kafu deb lekin yeganda nima voy bla shuni sezgandim keyingi safar yoramiz tog'a nikini qaraylar hammasi nuqta voy yaxshisi ota onang qo'ygan ismni qo'y sal almas ko'paysa o'zini yo'qotgan pul topib aql topmagan bolaga salom keremas manga yopmayman millionlab plan zato shuncha yil yuribman o'z hurmatim bilan sili kabi yurmayman qarab odamlar so'ziga qumdan hayot yasamadim odamlarni ko'ziga bigoda dostoyni bo'la bor gaplashsang hurmating oshadi bigoda dushi qizlar bor hech kimga poltini bermaydi gap egasini topadi ashulam ularga og'ir botmaydi bet kodda bittalaga balki ta'sir ham qilmaydi farqi yo'q
në kuzë gjahë.